Elektrolitik dissotsiyalarni 23-chi test o'zbekcha to'plamda, 22-chi test ruscha to'plamda. 2,5 mol X3YO4M moddadan X3 modda suvda eritilganda 48,16 un darajasi 23 ta ion hosil bo'ldi. Bu moddaning dissotsiyalanish darajasi 80% bo'lsa, M qiymatini toping. X3YO4M modda dissotsiyalansa 3 ta X M plus hosil bo'ladi. Demak, va hosil bo'ladi M ta anion, bu kation bo'ladigan bo'lsa anion YO4 demak 3 minus bo'lishi kerak. Endi bu yerda hosil bo'lyapti 1 molidan 3 plus M ta zarracha. 48.16 48.16 ko'paytirilgan 10 darajasi 23 bo'lingan 6.02 10 darajasi 23. Bu yerdan kelib chiqadi 8 mol. 8 mol, demak 8 mol modda hosil bo'ladi 80% unum bilan. 8 mol ion hosil bo'ladi 80% unum bilan. Unum 100% bo'lganda, 100% bo'lganda 10 mol hosil bo'lishi kerak. 2,5 moldan 10 mol hosil bo'lsa agar 10 ni ko'paytirsam 1 ga bo'lsam 2,5 ga 3 plus m teng bo'lishi kerak 4 ga. Demak 4 dan ayirsam 1 ni m teng bo'lishi kerak 1 ga. Demak, ushbu metal plus 1 oksidlanish darajasida bo'lgan yoki M1 ga teng bo'lgan D varianti.